Allohning mo'jizasini qaranglar. Novvot sexiga kelganman. Yana sizlarga novvot ko'rsataman. Quyilganda ko'ryapsizlar, xuddi mana shunaqa bo'lib quyilar ekan. Buni oddiygina bitta teshib bersangiz, novvot chiqmas ekan. Mana sizlarga hozir men novvot qanday tayyorlanadi, sizlarga polni sir-sinoatlarni ko'rsataman. Mana pishgandan keyin mana shu novvotimiz tayyor bo'libdi. Pelchakka ham ahamiyat qilmaysizlar. Xudo xolasa bu novvotlarimizni Farg'ona, Marg'ilon butun Qo'shtepa bo'ylab dastavkalarigacha qilib berishadi. Hamidillo aka, novvotni sir-sinoatini qachon ko'rsatamiz aka? Xudo xolasa necha ko'paysa ko'rsatamiz, boshidan oxirigacha hammasini. Xudo xolasa 0 dan ipigacha. Ha, o'rgatamiz. Bu tomoni yangi quyilgan aka, qiz bolaga o'xshaydi deysizmi aka? Buni hozir oddiy bir joyda teshib bunaqada ammoda tevasi parda bo'lib qoladi. Parda ya'ni to'silib qoladi. Qarangda hech nima ko'rinmaydi. Hech nima ko'rinmas ekan. Bu ne teshilib bo'lsa mana bitta teshib qo'yganimiz bor mana. Qarang ko'rsatingmi uni pastdan. Mana buni kuniy bo'lib, marzonlab kuniy bo'lib qoladi. Yupqa bo'lib qolar ekan. Bo'lib kuniylashib ketadi. Teshib bermaslik kerak. Bu o'zini juda ehtiyot qilgan narsa-da, ammo ajoyib bir hunar bu. Allohning mo'jizasi ekan. Akalar obuna bo'lib beringlar, Xudo xolasa sizlarga novvotni o'tsa Xudo xolasa hamma yo'g'ini ko'rsatamiz. Raqobat ko'payib ketib qolmasmikin? Rizq Xudoda. Xudo xolasa akalar polni mana shunaqa qilib novvotlar quyilar ekan, sizlarga polni jarayonlarini ko'rsatishda yana davom etamiz.